Zafar hakami Asker Najafaliyev, uning yordamchisi Ruslan Tak chalindi. Bayevat. Zarba! Mario Hasanov. Hozir Rakimga ikkinchi golni urishga yaqin kelgandi. Darvozabon qutqardi. Oybek Rustamovdan oldingi uzatma Javohir Baxtida chiqib keldi. Yuqoridan tashladi, himoyachi qaytardi, Bekmurodov zarba berdi, darvozabon ushladi. Yana Javohir bu vaziyat qahramoni, qoyil. Javohir pasam berdi hujumga. Zarba darvozabon ushladi. Darhol Javohir oldinga tashladi, Sidiqov ketdi hujum boshlash. Shunga xavfli vaziyat bo'lishi ehtimoli bor, Musayevdan zarba. Metallurg'da yaxshi imkoniyat bor. Deyarli bir-bir vaziyat. Chap qanotga pas. Qo'shqo'ziyev zarba. Ilyosov. Vaziyat qahramoni aynan Javohir hozir jamoasini muqarrar goldan qutqarib qoldi. Stop o'zgarmadi. Vagin chiqib kelyapti. Xato Vagin-da qo'pollik. Ilyosovga qarshi. Bas Udiona uchun oltin gol bo'lishi mumkin edi. Darvozabon o'zini portladi. Javohir Ilyosov darvoza yonida ortda qolgan. Darvozabon to'pni qaytarmoqda.
shunchaki emas, bu faktlarga tayangan holda mana shunday ikkita o'tildi va Paxtakorning hujumi. Abdurayimov aldamchi harakatlar. Ifyani zarba yo'llash kerak, kirib bordi, zarba ham bo'ldi. Darvozabon Javohir Ilyosov. Yuqoridan uzatma. Abduxoliq qaytardi. Ifyani zarba, yana bir urinish. Uzatib berdi. Qodirqulovdan pas. Bunyodkordan hujum va gol urishi mumkin bu jamoa. Film Nurmurodov ko'zi bilan yaxshi to'qildi. Darvozabonni ko'rsatdi. Va yana bir vaziyat. Mana bunisi yanada yorqin zarba. Hoppa! Bugungi o'yin qahramoni menimcha Javohir Ilyosov. Birinchi Ilyosov birinchi. Zarba! Oh, darvozabon qutqaryapti. Yaxshi imkoniyat, zarba beriladimi? Beriladi va bu safar Jahongir Ilyosov. Ahmedov emas, Turg'unboyev zarba, darvozabon qutqardi. Birdan boshlanib ketadi. Hozir Oybek Bozorov zarba! Darvozabon ajoyib harakat qildi. Qoyil qildi. Qaysi? Yaxshi uzatmani amalga oshirdi Bobir.